Milliy ma'rif. Milliy ma'rif. Milliy ma'rif. Millatning jürgi. Assalomu alaykum, ekran oldidagi ko'rarmanlar. Qadam televiziyasidagi Milliy ma'rif programmasi o'z ishini davomlashtirdi. Mazkur programmaning riyosatchisi ham loyihaning muallifi Qalbnur Arifdan barchangizga mehr muhabbatlik, daromadlik, seg'inishlik salomlar bo'lsin. Xalqimizda madaniyat qimmatga to'xtaydi. Ha, madaniyatsizlik bo'lsa, andimmi qimmat degan aqliyona so'z bor. Keyingi vaqtlarda o'zimizning urf-odatini, an'anasini, san'atini saqlab qolish keng qanot yaymoqda. San'at u go'zallikning bir turi deydi ekan. Ayni shundoq o'zlarining bir umrini san'atga bag'ishlagan, ya'ni milliy ma'rifga munosabatlik ana maktablarimizda muzika fanidan dars berib kelayotgan aziz muhtaram ustozlar bilan bugun suhbatimizni davomlashtiramiz. Xush kelibsizlar aziz ustozlar, hadlar, singillar, akalar. Bugungi bizning milliy ma'rif programmamiz dal ayni shundoq ana maktablarimizda muzika fani qanday yurgizilyotidi, ya'ni muzika fan muallimlari bilan bo'lmoq. Aldı bilan ekran oldidagi ko'rarmanlarimizga o'zinglarni tanishtirib o'tgan bo'lsanglar. Marhamat. Rahmat, men Rimbakiyeva Nadiyam Tayir qizi. 1959-yili Yarkent tavasida Chulqay yezisida muallimlar oilasi dunyoga kelgan. Andin Chulqay o'rta maktabini tugatib, Almaty shahridagi Qizlar Pedagogika institutining muzika fakultetini tamomladim. Siz bilan tanishganimga ben xursand bo'ldim. Siz Assalomu alaykum, rahmat so'z berganingizga. Mening atim Abdurashid, familiyam Barayev. 66-yili Chile tavasida dunyoga kelibman ekan. Maktabni shu Ro'zbaqiyev maktabida 9-sinfni bitirib, Almuta muzika uchilishi Chaykovskiyning birinchi dastlabki Uyg'ur bo'limining 4 yil tugatib, 2 yil xizmat qilib, menga andan keyin qaytadan shu maktabga berib 4 yil Chelakda Ro'zbaqiyev maktabida ishladim. Bundan beri hozir 89-yil maktabda xizmat qilyapmiz. Nahayat yaxshi. Siz bilanmi mana yaqindan tanishib oldim. Bu yoqda o'tirgan go'zal qizimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men Masimova Gulzaram Saidahmad qizi. 1987-yili 12-dekabr kuni Uyg'ur nahiyasining Tugman yezisida dunyoga keldim. Shu yezdagi Tugman Uyg'ur o'rta maktabini 2005-yili oyoqlashtirib, Almatyda Qozoq mamlakatlik Qizlar pedagogikalik universitetining muzikalik bilim va madaniyat bo'limini oyoqlashtirib, bugungi kunda Almaty shahridagi Abdulla Ro'zbaqiyev nomidagi nomer 153-maktab gimnaziyasida muzika muallimi bo'lib xizmat qildim. Nahayat yaxshi. Mana bugungi kundagi ishlayotgan ish faoliyatinglar haqida aytib o'tdinglar. Men aslida sizlarga shunday savolni qo'yay degandim Nadiyamada. Aslida siz dastlabki ish faoliyatingizni qayerda ham qachon boshladingiz, qanday boshladingiz? Muzikani tanlab olishimga birdan bir sababchi bo'lib qolgan mening dadam bo'lgan. Ish faoliyatimni men maktabda boshlagandim. Maktabda o'qib yurgan vaqtimda sahnalashtirib, sahnaga har xil miniatyurlarni chiqarib, shada men o'zimning ishini boshlab, mening ishim sahnaga, men cho'ng bo'lganda rejissyor bo'lma deb armon qilgandim. Lekin dadam Musha Qizlar pedagogika vaqtida institutida muzika fakulteti bor ekan, mashada o'qisangiz eng asosiy daftar tekshirmaysizga deb musha institutga kelgandi. Sababi meni opam mush kichigim esimda bor, boshlang'ich dars beradi, doim daftar tekshiradi. Shu institutga kelib, men nihoyat yoqib ketdi. Shuning bilan men musha Qizlar pedagogika institutida o'zimning dastlabki qadimimni tashlab, yana o'qib 81-yili tamomlashtirdim.
Nihoyat yaxshi, qiziq. Mana haqiqatdanmi sizning bu san'at dunyosiga kelishingizga dadingiz turtki ham sababkor bo'lgan ekan. Dastlabki aytgan naqshingiz yodingizdami? Sizga mushu bir qiziq savolni qo'ygim kelyapti aka. Baxtiyor ekanmandek degan naqshini maktabda o'sha hozir men Nadiya madam degandek mening birinchi sababdan dadam o'zi Ro'zbaqov maktabida muallim bo'lib ishlagachga meni birinchi sinfda tatiblar krujokqa o'zining krujogi dutag'i o'tag'iz qo'ydi. Qo'limni eshitdim bilmayman. Şoxtada dadam buni sozim men bilmasam qanday chalaman desam, "Hey bola, mishqisi yo'q, sen birinchi shu qo'lingni keltirib olgin, anandan keyin uyinib ketsa" deb bir 5-sinf chiqqan, 6-sinf chiqqanda shu bir o'quvchilarni bayqish bo'lganda shu Baxtiyor ekanmandek degan naqshini aytib chiqqan, ijod etib chiqqan. Bu necha yosh vaqtlaringiz? Endi 12-13 yoshlarım. 12-13. Andan siz mushu ishtiyoq bilan balliq davridagi mushu qiziqish ishtiyoq bilan mushu muzika fanini tanladingiz, shundaymi? Mushu fanni tanlab oldim. Sababi muzika bizning uyda muzika ayili bo'lg'achqa biz dadam, hadam, singillarim hammasi biz muzika chalardik uyda. Shu sababdan shu maktabga muallim bo'lsam, dadamning keyin shu bolalarni o'qitsam, o'rgatsam deb orzu armon qilgan. Mana rahmat, shunday yaxshi so'zlab berdingiz. Endi sizlar o'zinglarning farzandlaringlarni mushu o'zinglarga o'xshash san'atkor qilib, mushu san'at yo'lda tarbiyaladinglarmi yoki bo'lmasa ruxsat qildinglarmi? Masalan, sizlarga ota-onalaringlar ruxsat qilib, mushu o'qishlarda o'qi deb yo'l yo'riq ko'rsatibdi. Sizlarchi? Endi mening farzandlarim, ikki farzandim mening yo'lim bosganda ikkilisi ustoz. Biroq afsus ikkilisi muzika yo'lini tanlamadi. Men o'ylayman endi nevaralarimning orasida birasi bo'lsa mening ishimni davomlashtiradi deb. Bormi o'zingizga o'xshash naqshlar? Mening o'xshash naqshi nevram bor. Nihoyat yaxshi Nadiyamada. Endi keyingi vaqtlarda endi biz shu milliy ma'rifimizga qaytib kelsak, sizlar bilan qisqacha yaxshilab yaqindan tanishib oldim. Qayerlarda o'qidinglar, qanday ishlar boshladinglar, nima sababdan bu muzika yo'llarini tanladinglar, qandaqlar muzika san'at olamiga. Endi mana milliy ma'rif. Bu biz uchun milliy ma'rif boyada san'atmi bor, milliy ma'rif boyada madaniyatmi bor, urf-odatmi bor, hammasi bor. Mushu milliy ma'rifga, onim maktablarimizga qadam tashrif qilgan bolalarni biz har taraflama tarbiyalaymiz, dars beramiz, bilimini ochamiz, tarbiyalik ahamiyati zo'r chora-tadbirlar orqali yanimi zehnini ochamiz. Mushu tarbiyalik zo'r, tarbiyalik ishlar degan vaqtda eng cho'ng rolni atquradigan maktabda u muzika fan muallimlari. Hem muzika fan muallimlarining shu maktabdagi ish har qanday faoliyatlaringlar to'g'riliq, hem darsliklar to'g'riliq bilgim kelyapti. Darsliklar bo'lgan chaqda hozir barliq Qozog'istonning maktablari shularning ichida bizning milliy maktablarimizda programmalarning yangicha o'qitish mazmuni o'zgaryapti. Shuningga bog'liq bizning gimnaziyamizda barliq ustozlarimiz to'liq degidek mushu maxsus kurslarni hammasini oyoqlashtirib, bugungi kunda dars berish jarayonida mana mushu yangi strategiyalarni, yangicha o'qitish programmalarini shunaqla hozirgi sonliq texnologiyalarni o'rganib, shuni bolalarga dars yuzida ko'rsatib kelyapti amaliyot. Endi bugungi kundagi mushu nashr qilinayotgan darsliklarda kamchiliklarni uchratdinglarmi o'zinglarning ish faoliyat jarayonida? Agar kamchilik yo'q bo'lsa qulaylikmi? Sizlarning fikringlar? Hozirgi darslar nihoyatda qulaylik deb o'ylaymiz. Sababi misol bizga yaqindaga yeri misol 4-sinfni olaylik, hozir qadriyatlar to'g'risida so'zlashyapmiz. Qadriyatlarni yolg'iz muzika darsi emas, bir vaqtda boshqa fanlarni ipmangdi. Shu vaqtda bola qadriyat to'g'risida har taraflama ma'lumot oldi. Bu tarafı nihoyatda qulaylik. Ondan burun misoli san'at degan fan bo'lgan. San'atda biz muzika, san'at tarixini o'rgatdik. Hozir 6-sinfda biz bolalarga misoli Qozog'iston san'atining, Yevropa san'atining va boshqa millatlar san'atining tarixini tanishtirib ketamiz. Bu nihoyat qulaylik. Bola yolg'iz ko'p vaqtlarda xalq o'yladimi shu
Muzika dersimi yalğız naqshli etib ichish kerak deb. Yo'q, undaq emas. Muzika tarafida biz balni har taraflimi tarbiyalaymiz. Balığa biz naqshlik etib qo'ymaymiz. Balıninki muzikaga bo'lgan qiziqishini oshiramiz. Ya'ni shundaqla balığa san'atning tarixini so'zlab beramiz, muzikaning tarixini so'zlab beramiz. Uningga bizga ko'p yordam beradigan shu hozirgi darsliklar. Endi hech qachon, hech bir darslikda bunday muzika fan ma'lumi ketib qolmaydi. O muallimning chevarligiga bog'liq. Albatta biz berilgan mavzuni o'tib turib, ashada kichikina bir ikki o'g'iz so'zni qo'shib, o'zimizningki ügütmen degan naqshimizni qo'shsak yoki deyman degan so'zimizni qo'shsak, uningda hech qanday xatolik bo'lmaydi. U hammasi yana bir aytib ketay, muallimning chevarligiga bog'liq. Nihoyat yaxshi. Qani u chaqda mushayat sizlarga shundoq savolni qo'yg'im kelyotdi. Mana sizlar muzika fan muallimlari darslik bilan cheklanmaysizlar. Bolaning qobiliyatini yechish uchun darsda har qanday bola kelgan vaqtida, partada o'tirgan vaqtida birsi ovozi shunchalik ochiq, jarangliq, ha bu naqshchi bo'ldi ekan deb bayqab qolamiz. Biri asboblarga qiziqdi, ha bu sazanda bo'ldi ekan deb bayqab qolamiz. Ba'zi birlar bo'lsa usulga bek qiziqdi. Kelajakda bu usul san'atiga o'zining to'hfasini qo'shadi ekan deb bir umid qilamiz. Sizlarning maktablarda bugungi kunlarda mushtaq o'maklar ishlayotamda mushtaq bolalarning qobiliyatini yechib, texmo ko'rsatishga qanday sharoitlar yaratilgan? Albatta, deganingiz durust. Bizning maktabda san'at uyumiga shu asemadan boshqarib, nima qilgandan beri muzikalik asboblarni mavjud yordam berib bizga ipagan. Shu maktabimizda hozirgi san'at umumimiz bor. Dastlabki shu maktablarda o'qiganda ko'plagan siz degandek sazanda bolalar chiqdi. Mening undan shogirdlarim birinchisi bu Xalmurat Munarov, hozir Uyg'urcha tilda ishlayotdi. Uningda boshqa yana qolgan o'quvchilarim yetishib chiqqan. Ular shu ustoz ritmi bilan yoki bo'lmasa shu muzikaga o'zining qadamlarini qo'ymay boshqa yo'nalishlarga ketganda. Nihoyat yaxshi. Sharoit demak yaratildi. Sizlarda-chi qanday? Albatta bizning gimnaziyamizda o'quvchilarning har taraflama rivojlanishiga barliq mumkinchiliklar yaratilgan. Shu tufayli biz muzika tarafidan maktabimizda muzikalik asbob, usul, xor va shunaqla yoki vokal o'maklari o'z ishini ib beryapti. Şunun bilan birlikte biz Nadiyam Tayyorlashimizning elektivlik kurslarining avtorlari biz. Meningki sazliq ahang nomli xorga bag'ishlangan 1-4 sinflarga arnalgan elektivlik kurs avtori. Nadiyam Tayyorna bizda Uyg'ur xalq naqshlari nomli vokalga arnalgan elektivlik kurs avtori bo'lib hisoblanadi. Sizlar shu elektivlik kursining programmalarini ishlab chiqdinglar. Onunga undaq darslikka o'xshash kitob, qo'llanma o'xshash bir narsa chiqadinglarmi? Shahar bo'yicha barliq programmaning bir metodik qo'llanmasi bor. Shuning ichiga bizningki ikkimizning programmasi kirdi. Nihoyat yaxshi. Mana bu ijodiy izlanish degan so'z. Men o'ylayman, har qanday san'at odami u bir ijodkor. Balkim oranglardimi naqshlarni yozadigan insonlar bo'lish kerak. Naqsh yozgan paytinglar o'zinglarning kompozitorlik deydigan xislatlaringlar bilan naqsh yozgan bormi ustozlar aramizda? Kompozitorlik qilib naqsh yozgan undaq o'zimizni kompozitor demaymiz, biroq bastka qo'llab quvvatlaysiz deb o'ylayman. Har bir muzika muallimi o'z oldiga kompozitor. Ko'p vaqtlarda biz haqiqatan naqshlarning so'zini topamiz, ahang topamay qolmish vaqtida biz o'zimiz uningga ahang chiqaramiz. To'g'ri. Ko'p vaqtda mana Gujaramma, menma, sizma, ko'p qanday mavzular topamay qolamiz, topamay qolmiz. O'zimizga ahang chiqarish to'g'ri keldi. Albatta uni biz nashriyatda bermaymiz, biroq bolalarimizga o'rgatamiz. Endi mana ustozlarning bir kichik peyilligi mashiyada. Mushiyada. Agar haqiqatan men sizlar o'xshash ustoz bo'ldim, sizlar bilan birlikda ham najamada ishladim bir vaqtlarda. Biz siz degandek kerak vaqtda buni mavzuga mandaq bir naqsh kerak deymiz, ijod qilamiz, uni bir yerga qo'yib qo'yamiz, yepiblar. Endi sizlarga mening taklifim buning buyuqiga shundoq bir ilhomlanib, naqsh ijod qilgan vaqtida uni o'zinglarning kasbiy darajadagi diplominglar bor, notaga tushirib saqlab, kelajakda bir shundoq kichkina o'sma broshyur, kitobchilarni chiqarsanglar, nihoyat yaxshi bo'ladi. Mening taklifim sizlarga.
Söhbətimiz nəhayət yaxşı qızıq ketib bardı. Mən özüm sizlərni şundaq yaxşı görmə, qəlbimə yaxın görmə. Çünki özüm sizlərə oxşar sənətkar, musiqi fəni müəllim bolğandıkən, əndi hər qandaq ustaz tərbiyələyən şagird utuqqa yetken vaqtida biz nəhayət xoşal olub ketmiz. Sizlərning şundaq şagirdlaringlar barmı utuqqa yetken? Həm özənglərning utuqlaringlar haqida bir anlığım kelyapti. Mərhəmət. Rus deysiz, mən dəslab nimdiyəm şu Rozbaq Hikmətoviç iləkə kelgan vaqtida bir yil ishladimmi, 2 yil ishladimmi, kichik vaqtim bir deb o'tib demanda. Shu vaqtida maktab kelsam, nimlarning muallimlarni bayqish qo'yibdi. Shuningga 3 nomer tayyorlasa, xorni tayyorlasa deb 30 muallim yig'ilib, hammasi mening ustozlarimda. Shularga naqshi Yaş muallim dedi. Yaş muallim. Ya, nimni o'rgatdim. Naqshdan o'rgatdim. O'rgatsam bu muallimlar endi men kichik ko'rdimmi, shuning bilan yomon varanchorong bo'lib ketgan ekan. Tak, hurmatli muallimlar, agar buningdagi bunda qildirsanglar, men dadam boshlab kelmaydi deganimcha. Degan yaxshi. Shu bayqashning oldida bir kun berib, dadamni akeldim, dada endi tinchab yiqing. Bu qanday bo'ldi desam, endi 30 muallimga dirижерлік qilganing u sen uchun birinchi utuq. Biroqda endi buni bayqashda o'rin olmaysizlar. Biroqda sening baribir birinchi utug'ing o'sha hisoblanadi deb maqsad degan. Baho berganchu. Təcrübəlik ustaz ritida atınız şunda. Əlbəttə, şunda qılıb biz çınıqıb öyrənimiz. Sizlərdə üçün endi utuqlar, özünüzün utuqları həm Ballarnikidən başlaydı. Xalqarlıq görüşlər toxtlaylar endi. Ballar cumhuriyetlik, şəhərlik görüşlər qatnışıb gəldi. Endi Bruntun bizningki şagirdimiz bolğan oquvchilarimiz hazır müşkəndə çoğ olub konservatoriyani bitirib Cumhuriyet Uyğur teatrida ishlab yotadi. Endi Tumar topini bilsiz. Yerdeki Akimjan Azanov, Muhiddin, Tayirjanlar, mana bizningki o'quvchilarimiz. Uyğur teatrida jiq ishlayotgan hozirgi Izijanlar, mana bizningki o'quvchilarimiz. Yani hozirgi kunda endi Adiljon Umarovning san'atini men 11-klassda baqapti men kevnon naqsh etadigan. Shu vaqtida birinchi qitim mana savaqdash naqshini aytgizgan vaqtimda hayron qoldim. Bu balni uning degan chiroyli deb. Endi u hozirgi kunda cho'ng sahnalarda ko'rib, bizning Adiljon Umarov deb xo'shal bo'lib qolamiz. Mag'rurmiz. Hozirgi yoshlarimiz keldigan bo'lsak, 19-yili bizningki 3 o'quvchimiz, o'zingiz uning guvochi bo'lib o'tirsiz. Teşken şəhəriga berib, Do'stlik festivalda 3 yilisi Grand Prix ega bo'ldi və shundaqla O'zbekiston Uyg'ur madaniyat markazi tarafidan sahiy medallarga ega bo'lib keldi. Undan boshqa o Mamutova Irada, Marat Sayyara, Ilshad Arshalim. Undan boshqa bulto bizningki o'quvchimiz Davulov Ravkat Ukrainada o'tilgan, u yerga 11 mamlakatning balları qatnashdi. Müzik festivali qatnashib, yerda 3-chi, Qozog'istondan 3 o'quvchi qatnashib, Ravkat 3-chi o'rin oldi. Ajoyib. Undan boshqa endi atsaq nihoyat jiq, biroq men bugun bir shunchalik xo'shal voqeani angladim. Endi qadimlar siz bizga savol qo'yib bo'lyapsiz, men sizga savol qo'ymoqchi edim. Shu xo'shal voqeani men o sizin meningki şagirtim to'g'risida angladim. O Mamut va Iradani xo'shalik to'g'risida. Bir tarafdan Irada sizning qizingiz, bugungi olgan mukofoti to'g'risida Qadimlar siz o'zingiz so'zlab bersangiz. Sizlar bizga savol qo'yamiz sizdan. Guvochi bo'ldingiz. Sizga savol. Mana Yamayatni qistidinglar meni. Sizlar bizga savol qo'yamiz sizdan. Ma'qul, endi shundaq savolni qo'yib sizlarning shogirdinglar Abdullah Rozbaqov nomidagi 153-chi maktabda bugungi kunda 9-sinfda o'qiyotdi. O'z san'at maktabini Qizilg'i bitirib, oxirgi mushu utug'i haqida aytsam, ko'plagan utuqlar yetdi. Siz degandek nahiyalik, shaharlik, jumhuriyatlik ham 15 mamlakat qatnashgan Rossiyadagi pianino bo'yicha bosh mukofot birinchi o'rinlarni olib keldim. Endi bugungi xo'shallik, bugun sizlarni kichkin kutkizib qo'yganim. Özüm keçip qalğınım, bu sorayım. Najamada siz sebepkar bulup, yadınızda bolsa, bir yıl burun, şu kızımız 14 yaşqa tolupdu. Mana bugün 14 yaş toldu, ertesi Najamada maň telefon urupdu. Kızınız 14 yaş tolupdu, bunu bir proyektga qatnaşsın. Derhal arz yazıp öwteting, toşturup eting dediniz.
Әлбәттә, sizning iltimosingizні rad qilmay biz arz yezib to'xtadik. Bizning davlat елбасы davlatimizning sobiq burunqi елбасы Nursulton Abishoğlu Nazarbayevning елбасы medali jobasi. Shu loyiha bo'yicha bir yil mobaynida bilim oldi. Shu yerga barliq topshirmalarni shundaq talablarga say o'rinlab ko'zga tushgani uchun bugungi kunda елбасы medalining qo'la medali bilan mukofotlandi. Mübarek. Rahmat. Shuni bugun tunugun kashtil telefon urib, tang'i hokimchilikqa taklif qilib, shaharlik hokimchiligida shahar bo'yicha 15 balga topshirdi. Bu sizlarning utuğinglar. Sizlarning mushundaq talantliq bolalarni mushundaq yerlarga qatnashtirishga turtki bo'lganinglar. Ustozlarning emgigi. Men sizlarga rahmatimni aytaman. Rahmat. Elbette biz her kaçan aşı balarımızın meyli mektepni bitirip geçsin, meyli hazır çoğun saklılarda göreli, her birinin utuğunu görüp biz bir kadem algı baskandak, işkine boyumuz üstkandak bu kalmamız çok hoşal bulup kaldık. Yani özümüz kildiğen bulsak biz mi her kıl körüklerine katlaştık. Onun 2 yıl burun Asana'da şehirde ötülgen İnstitut İnjineri и Pedagogiki deydi o. Malimler ve İnjinerler İnstitut terpidin uyuşturulgan körük boğan portfolyolardan. Şu körükte Grand Prix ilip Astana şehirge teklif kılınıp aşağıda Yan Amons Kamenski'nin medali bilen mukaffatlandık. Yani o en çok utuq. Bırak aşı utuqı yetişken bana sebepçi boğan balla. Sebebi ben ballarının emgeklerini evettim. Ballarının utuqlarını evettim. Şu ballarının utuqları arqılıq mən şunda üzem utuqı yettim. Nəhayət yaxşı. Nim degan kichik beyilsiz. Bərabər sizning ajringiz, əmgeginiz, mehnatınız aşı ballarga singdirib, ballarni tarbiyalab atgan. Gulzaram sizning-chi? Gulzaram. Özümüzge men adım o'quvchilarim bor, nurg'un konkurslarga, Cumhuriyetlik, shaharlik konkurslarga qatnashib, Grand Prix birinchi o'rinlarga muyassar bo'lgan. Hozir yosh o'yinchilarim bor. O'zimning utug'imga kelsak, endi nurg'un konkurslarga qatnashdik ustozlar orasida. Shundaqla Almutu shaharlik ustoz va shogird dueti deb bir konkurs bo'lgan chog'da, u yerda ingliz tiliga naqshini o'rinlashdi. Men birinchi shogirdim bilan birinchi o'ringa ega bo'lgan. Yaxshi, muborak bo'lsin. Shundaqla o'quvchilarni tayyorlashda Samg'au respublikalik konkursiniki medali bilan taqdirlandim. Mana nim degan yaxshi utuqlar. Sizning-chi Abdurashid aka? Bay aytib o'tdingiz, shundaq bir utuqlarga yetib yetibdi, ko'tarilibdi, izingizni besib atgan, siz endi shogirdlaringiz bor ekan. Mana shu sizning utuqingiz. Shu sizning utuqingiz. Nihoyat yaxshi mana utuqlarni qo'lga keltirib kelibsizlar. Men anglab bek xushal bo'lib, mamnun bo'lib o'tiryapman. Yana bir aytilmay qolgan utuqlaringlar to'g'riliq to'xtalganinglar bo'lsa, marhamat. Yana bir cho'ng utuqlarimizning biri bizning maktabimizda G'unchilar nomli vokallik to'pimiz UNESCO tarafidan uyushtirilgan Pesya Materinskого сердца nomli, ya'ni ana yurgidan chiqqan naqsha konkursiga qatnashib, allay naqshini aytib Grand Prix ega bo'ldi. Bosh mukofotga ega bo'ldik. Nihoyat yaxshi mana. Bizning gimnaziyamizning cho'ng bir utug'i deb o'ylaymiz. Sizlar harmay, talmay, tirishib shundaq faoliyat yurgizib kelyapsizlar. Men uni yaxshi bilaman. Bo'libmi, shu bizning milliy ma'rifimiz, ana maktablarimizda faoliyat yurgizayotgan har qanday fan muallimlari nihoyatmi tirishib ishlaysizlar. Rahmat. Biz sizlardan bek xushal bo'lamiz. Sizlarga qo'ymoqchi bo'lgan yana bir qo'shimcha savolim. Masalan, oxirgi 2 yil deb qo'yaylik, bir ig'ir ahvollarda, vaziyatlarda, pandemiya keskinlashgan vaqtlarda
dərslər jıraqlıqda oqutish bilan davamlaşdı. Şu vaqtlarda sizlərning muzika fan dərslari qandaq o'tdi? Qiynalishlar bo'ldimi? Qandaq o'qitdinglar bolalarni? Najamada. Albatta, beshida biz kichkina qiynaldik. Qiynalganda endi bizda o'ylanib qoldi, qanday bo'ladi, qanday o'tamiz. Biroq hamma narsaga ko'ngil bo'ldi ekan. Biz jıraqlıqda öməklanib o'tkazdik. Xoreografiyami mangdi, asbobmi mangdi, vokalmi mangdi, xornimi biz jıraqda o'tkazdik. Va shundaqla jıraqlıqda biz 2 yulduz ko'rigini Ko'riklanib jürilarni, adı qazlarni uyushtirib turib, teatrdan adı qazlarni chaqirib, 2 yulduz ko'rigining 2-chi turini shu jıraqlıqda yurib o'tkazdik. Shuning uchun qiyinchilikdan qo'rqmash kerak ekan. Qiyinchilikdan qo'rqmasak, har qanday ishni ep ketalayimizga. Yengib chiqishga bo'ldi. Yengib chiqishga bo'ladi. Albatta biroz qiyinchiliklar bo'ldi. Baribir siz degandek, uning hammasiga uyda ota-ona bolalarga yar yo'lak bo'lib, sizlar maktabda baribir bolalar bilan bog'lanishda zich munosabatda uyda o'tirib bo'lsaqmi, ish faoliyatimizni yurgazdik. Ham bolalarimiz mushundaq ig'ir vaqtlarda utuqlarni qo'lga keltiraverdi, to'xtatmadi. Ya'nimi bu sizlarning mehnatinglar. Men sizlar bilan bo'lgan suhbatimda shundaq ham xushal bo'lib, mamnun bo'lib o'tiryapman. Sizlar mushu bizning ona maktablarimizda, milliy ma'rifimizda mana o'zinglarni mushundaq to'kpanglarni qo'shib, nihoyat qobiliyatli, talantli bolalarning yanama qobiliyatini ichib, talantni ko'rsatib, o'zinglarni shundaq bir utuqlarni qo'lga keltirib, faoliyat yurgizibsizlar. Endi men sizlarga buni demasam bo'lmas. Sizlar degan muzika fan muallim bo'lgandan keyin bir naqsh itpasanglar qandaq bo'ladi? Bo'ldi. Bo'lamdi? Yerimizde hoylida her xil gullar ko'p shuncha ichidi bu baharda Rang-rangli gül g'uncha ichidi bu baharda rang-rangli gül g'uncha tong saharda turibman dilimga qarayman gullarning xushidin rahatlanib yayrayman gullarning xushidin rahatlanib yayrayman qizil gul ham attir gul chechib xush bo'ra qizmirida jilbaqib qo'zg'ardilda ishtiya Nurida jilbaqib qo'zg'ardilda ishtiya tong saharda turibman dilimga qarayman gullarning xushidin rahatlanib yayrayman gullarning xushidin rahatlanib yayrayman rahatlanib yayrayman Nihoyat yaxshi rahmat sizlarga ustozlar, ajoyib chiroyli naqshlarni ijro qilib, barliq savollarga shundoq yaxshi javob berib, o'y fikringlar bilan bo'lishdinglar. Men sizlar bilan shundoq xushal bo'ldim, mamnun bo'ldim. Bizning Qadam televiziyasidagi Milliy ma'rif programmasiga yana bir qatim qadaminglarni, qimmat vaqtinglarni bo'lib kelganinglarga rahmat. Sizlarning bizning maktabga, bizning milliy ma'rif programmalarimizga, ana maktablarimizga o'zinglarning itoat tilaklaringlar, fikrlaringlar bo'lsa marhamat. Endi gapimizning beshida bizniki hurmatli ota-onalarımızga iltimosimiz batdi. Ya'ni hozirgi milliy maktablarimizga bolalarni o'qishga bersa, sababi milliy maktablarimizda biz bolalarning barliq ijodiy qobiliyatlarini rivojlantira olamiz. To'g'ri. Bizning Qadam televiziyasiga Sizlarga ko'p rahmat bugun bizni shu uchrashishga chaqirganinglarga va Qadam televideniyasiga ijodiy utuqlar tilamoqchimiz.
Rahmat, Najamada. Sizning-chi fikringiz bormi bizga? Aytar. Rahmat. Mashaga mushu telestudiyasiga bizni chaqirib, mana shu Nadya madamlar bilan mashaga uchrashib, birdan berimdan bo'lsin muңdashib o'tirib ketganimizga yaxshi. Birinchidan, ikkinchidan men o'ylayman, shu bizni hozir bugungi so'zlarimiz, tilaklarimiz hammasi shu televideniyada hammasi ko'rsa, taqaydi shu bizning maktablarda ko'rib o'tirdi, taqaydi bizning muallimimizga deydi, yambarnim deydi. Ashunga san'at birinchi san'at bizning dinimizda, o'lkamizda bir o'zimizda birinchi ichimizda bo'r qaynamdirib yurgan san'at bo'lg'achqa, men o'ylayman shu vijdonli Uyg'ur sinflar maktablarga bolalarni bersa deb. Shu sizlarga aytadigan tilaklarim salomat bo'linglar. Rahmat chaqirganinglarga. Rahmat. Nihoyatda to'g'ri aytyapsizlar. Mushu maktablarimizga, ona maktabimizga bizning ota-onalar bolalarni, farzandlarini o'tkazsa, shularning ichidan shunday qobiliyatli bolalarning talantini echish sizlardek ustozlarning qo'lida. Shuning uchun sizlarga sog'lom salomatlik, ijodiy utuq, harmanglar, yanimi yuksak cho'qqilarni pallalarga yetib qo'lga keltiringlar demoqchiman. Xalqim mening san'atkor, muqomlarni yaratgan, qo'zg'ab dilda iftixor, olamga dong taratgan. Sizlarning farzandlaringlar, shogirdlaringlar ham o'zinglar mushundaq olamga dong tartib yuraveringlar. Qadrli ekran oldidagi ko'rarmanlar, bizning milliy ma'rif programmamiz mushu yerda oyoqlashdi. Biz sizlar bilan xo'shlashmaymiz. Yana bir qitim ko'rishguncha omon bo'layli deymiz.